Giyohvand moddalar olib ketilayotganini bilaman. Rahbariyat bilan gaplashmoqchiman. Rostdan. Omadingiz bor ekan. Bu xonada eng katta boshliq menman. Avval o'zingizni tanishtiring. Ismingiz nima? Quloq sol, Pierre Del Rio. O'rningdan turib stulga o'tir. Chapda turgan qizil ruchkani olib, yoz. Alanglama, kameralar yo'q. Vaqtim juda oz. Hozir Yevropaga uchib kelayotgan 3 odam haqida ma'lumotni yuboraman. Har birida 1 kilogramm modda bor. Hibsga olib, molni musodara qil. U menga kerak bo'ladi. Bu moddalar qanday ko'rinishda? Kapsula, kukun? Kukun. U qorin bo'shlig'iga joylangan. Yelim idishda. Tushunmadim. Ehtiyotkorlik bilan chiqarib ol. Juda kuchli modda. Menga ishon. Olding? Ha. Juda soz.